O'zbekiston yoshlar ittifoqi tashabbusi bilan o'tkazilayotgan yoshlar oyligi doirasida respublikamiz bo'ylab amalga oshirilishi ko'zda tutilgan maqsadli loyihalar ishlab chiqildi. Unda tadbirkorlar bilan mahorat darslari, IT sohasi bo'yicha tadbirlar, yoshlar bandligini ta'minlash va ko'plab loyihalar ana shular jumlasidandir. Shunday loyihalardan biri Navoiy viloyatida amalga oshirilayotgan Mehribon yurak xayriya aksiyasidir. Mavzuni viloyatdagi muxbirimiz Aziza Abdurasulova davom ettiradi. Navoiy viloyati ko'p tarmoqli tibbiyot markazida bugun O'zbekiston yoshlar ittifoqi Navoiy viloyati kengashi tashabbusi bilan Mehribon yurak ikkinchi xayriya aksiyasi o'tkazilmoqda. Ushbu xayriya aksiyasida 10 dan ortiq yuragida nuqsoni bo'lgan bolalar operatsiya qilishi rejalashtirilgan. Bugun ayni damda 2 nafar bolajonda mana shu murakkab operatsiya amalga oshirilmoqda. Ta'kidlash joizki, o'tgan yil o'tkazilgan Mehribon yurak birinchi xayriya aksiyasida 14 nafar yurak xastaligiga chalingan bolalar sog'lom hayotga qaytarilgan edi. Bu barcha aksiya jarayonida qatnashayotgan bolalar ijtimoiy kam ta'minlangan, ijtimoiy himoyaga muhtoj oilalar farzandi hisoblanadi va mana shu xayriya aksiyasi doirasidagi tushgan homila tomonidan saxiy tadbirkorlar, umuman xalqimiz yordamida yig'ilgan mablag'larga mana shu loyiha amalga oshirilmoqda. Saxovatpesha insonlar g'amxo'rligida mitti yuraklarni hayotga qaytarish, ularning ota-onasi qayg'usini ortda qoldirib, quvonchiga quvonch ulashish xayrli amallardandir. Bu kabi izgulikka yo'g'rilgan ishlar viloyatimiz bo'ylab davom etadi.